Tursun aka, tuzukmisiz? Qalaysiz? Qishloqlar tinchmi? Nima yangiliklar? Jamila, Toshkentga kelib shunchalik o'zgarib ketdingmi? Ayam sen bilan ko'rishishimni aytgandi. Mana deb tachvoz. Yuringmanizki, Toshkent kimligini ko'rsatib oqaman. Nimani ko'rsatasan? Toshkent kimligini de tushunmayapsizmi nima? Qayerdan olding bu gapirishni? Ketdi, ketdi, ketyapmiz de. Voy o'lay. Qalay yoqyaptimi sevimim qishloqdagi tengdoshim? Zo'r ekan, yoqdi menga. Yurasi kelib qolsa, men senga choy poy qilib bor qolay. Enangni o'g'limanmi sanlaysan? Gel. Yura qoqing. Toshkentchani qachon yodlading? Uxlayotganda yodladingmi? Chala yodlabsan. Nima deb tachvoz? Kimdir biza qarab qo'ydimi? Jamila, hech piching olmayaptimi? Zo'r qilib gapiryapsan. Ha? San Toshkentchani eshitib, men uyalib ketyapman. Iltimos gapirma. Ayni biz o'rganib qolganmiz-da. O'li. Voy, Jamila meni liqillabdi-ku. A bu pampulushada, bunaqasini faqat Muneftdan topasiz. Ana Muqimiy ko'chadagimi har xil shirinliklar sotadigan? A bu ikkinchi filialida Suimunga ochilgan. Zo'r ekan, qani yeb ko'raychi. Muncha zo'r bu, muncha yumshoq. A bu paxtadek bulutga o'xshaydi-da, dundiqqina. Jamila, Toshkentga kelganingga necha yil bo'ldi? U hafta payshanba kuni keluvdim. Tez seni olib ketaydi qishloqqa. Bo'lmasam bo'lka Toshkentchaga yangi lug'atlar qo'shyapsan. Tirilinglar. O'zingcha. Qatga deginchi? Qatta. Qatta demaydi, qatga deydi. Garang, ha. Biliyor musun ben Taşkentliyim. Sokakta bugün ben şaşlık yiyem. Hammasi tug'ma, mazani qochiryapti boyag'i jegan gumma. Lo've. Qattu ye ye. Sadir aka, mana qo'lingizdagi bloknotni ko'rmadingizmi? Kallangiz ishlaydimi sizda? Ha? Nechta hamkorlar bilan shartnomalar bor bu yerda yozilgan. A qarol aka deb baqirasizmi? A bizga ham qiyin. A boshliqlarga shunday qora kostyumchan kiyib, eqa o'tasiz, bu yoqqa o'tasiz, kiltanglab budan edi bo'lib turib, o jaraq-jaraq oylik olasiz, ha? Boshliq bo'lish oson, ha, demak, ha? Kostyum shimni kiyasiz, kelasiz, ketasiz, ha? Bo'ldi, как раз men safarga ketyapman. Ertadan siz boshliq, tushundingizmi? Ko'raman ahvolingizni. Yo Sadirni nomi chiqadi. Yo unaqa bo'lmasa kerak, ey. Sadir davring keldi, davring surib qo'y. Mana boshliq mana shunaqa bo'lsa-da, bo'lsa mana bo'y desang bo'y, mo'ylov desang mo'ylov. Xo'p, qorni bir oylardan keyin chiqadi уже. Eng asosiysi vuqor va vajohat. Voh voh voh, ey, mana shu borki, boshliqlar krislar zo'rda, sartaroshlar krislosdan. Bitta narsasi besh ketaman. Nargizaxon, bir chaynik chay. Yo'q, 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 boshliq odam chay ichaman, kofe icha. Nargizaxon, bir chaynik kofe. Chornisidanmi yoki maloshnisidami boshliq? Nargizaxon chorni. Yo'q, yo'q. Nargizaxon chorni emas, oppoq anaqasi-ku. Kofe chorni. Alo. Nargizaxon, bir chaynik chay. Sardor Kursan. Ow. Oq ko'ylagim berib tur, bugun darsim bor-da, kiyib turay. Mayli. Maniki ham bor viloyatda-da. Sardor Kursan, mana oq ko'ylaging, rahmat, maza qilib kiydim. Terlaganmisan? Havo issiq-ku, do'stim. Nimani hidi chiqdi boladan? Oq ko'ylakni hidi. Sardor Kursan, oq krossovkangni kiyib turay, oq futbolkangga botmon ekan-ku, maylimi? Kiyib bo'psan-ku уже. Hech desang yechaman. Yo'q, kiy, kiy. Noskiyni ham kiydim. Jinnimisan sen? Kiy. Kiy. Rahmat. Sardor Kursan, krossovkangni olib keldim, do'stim. Tanlab ketganmi bu terlab? Havo issiqda, do'stim. Mana noskiyni ham olib keldim. Yiqit aydi dasturxon boshida. E bola somsa qildinglarmi nima piyoz hidi chiqyapti, ha? Yo'q, mana unaqada. Sardor o'rtoq, bir narsaga tushunmayapman. Menga bergan oq ko'ylaging bilan krossovkangni musorga tashlabsan. Mendan jirkanyapsanmi, o'rtoq? Oshna xafa bo'lmaganda sandan keyin kiyib bo'lmayapti u kiyimlarni. Nimaga? Tor bo'lib qolganmi? Shunday terlanib yotibdi. Sal o'zingga qarab yurgin jo'ra. Mana senga Ecodrayni yangi chiqqanini olib keldim. Bu yoq bu yog'ingga sepib yur. Ha, terlatmaydi ham, hidlatmaydi ham. Oyog'ingga ham surtasan, u yog'ingga ham surtasan. Zor chiqdi. Qizim meni tashlab ketdi. Nimaga? Sassiq dedi.